o'sha paytda ross smitning menejeri bo'lib ishlardim urush vaqtida ross falastinda jang olib borayotgan avstraliyalik mohir uchuvchi bo'lib tinchlik sulhi tuzilgach butun insoniyatni hayratga solib yer sharining deyarli yarmini o'ttiz kunda uchib o'tgan edi unga qadar hech kim bunday jasorat ko'rsatmagan bu ulkan shov shuvga sabab bo'ldi avstraliya hukumati smitga ellik ming dollar ajratdi ingliz qiroli unga dvoryanlik unvonini berdi u ma'lum vaqtgacha britaniya imperiyasining britan bayrog'i ostidagi eng mashhur kishisiga aylandi bir kuni ser ros sharafiga berilgan ziyofatda ishtirok etdim shunda davramizda o'tirgan bir kishi garchi aql idrok shu darajada bo'lsada qudratli parvardigor hammasini oxirigacha ado etadi degan iqtibosga asoslanuvchi g'alati tarixni hikoya qilib berdi hikoya qilayotgan kishi bu iqtibos injildan deb tilga oldi u xato qilgan edi men buni bilardim aniq bilardim bu borada hech qanday e'tiroz bo'lishi mumkin emas edi shu bois men aqliy jihatdan puxtaligim va undan ustunligimni namoyon etish maqsadida o'zimga o'zim uzüm chaqirilmagan va istak xohishdan tashqari hakam belgiladimu suhbatdoshimizning xatosini to'g'irlashga e kirishdim u esa o'zining so'zida qattiq turib oldi nimalar deyapsiz shekspirdan bunday bo'lishi mumkin emas bema'nilik bu iqtibos injildan bu unga qat'iy ravishda işte ma'lum u mening o'ng tomonimda o'tirardi chap tarafimda esa mening qadrdon eski do'stim Frank gemmond bor edi gemmond uzoq yillar davomida shekspirni puxta pishiq o'rgangan shu bois biz hikoyachi bilan kelishib bu savolni gemmond yechib berishiga ahd qildik gemmond bizni diqqat bilan eshitdi işte stol tagidan oyog'imni sekin turtdi va shunday dedi deyl siz xato qilyapsiz bu janob haq mazkur iqtibos haqiqatan ham injildan olingan kechasi uyga birga qaytar ekanmiz gemondga Frank siz axir o'sha iqtibos shekspirdan ekanligini juda yaxshi bilar edingiz-ku dedim bo'lmasachi deb javob berdi u gamlet beshinchi ko'rinish 2 parda ammo biz siz bilan birga bayram kechasida mehmon edik azizim deyl nima uchun odamga o'sha yerda uning nohaqligini ta'kidlash kerak ekan shu bilan uning sizga nisbatan munosabati yaxshilanib qoladimi nima uchun unga obro' e'tiborni saqlab qolish uchun imkoniyat berilmas ekan u sizning fikr mulohazalaringizni so'ragani yo'q u bunga muhtoj ham emas shunday ekan nima uchun u bilan tortishish kerak ekan shuning uchun o'tkir bahslardan bir chetda turing o'tkir bahslardan hamisha bir chetda turing bu so'zlarni aytgan kishi ayni damda tiriklar safida emas ammo u bergan saboq hozirga qadar o'zining ta'sir kuchini yo'qotgani yo'q bu saboq menga bir umrga tatigulik edi chunki tiyib bo'lmas darajada tortishni yaxshi ko'radigan kishi edimda yoshligimda akam bilan hamma masalada tortishardim kollejda mantiq va dalillar keltirish san'atini puxta o'rgandim munozara bo'yicha uyushtiriladigan tanlovlarda ishtirok etdim missuri o'zining tortishishni yaxshi ko'radigan havasmand kishilar bilan dong taratgan edi men esa aynan o'sha yerda tug'ilganman men vijdonimga qarshi bo'lgan biror narsani qabul qilmas edim keyinchalik nyu yorkda bahs olib borish san'ati bo'yicha dars berdim shu bilan birga o'qituvchilar bilan isbotlash mashg'ulotini birga olib borardim mazkur masalaga doir kitob yozishni ham o'ylagan edimki buni hozir eslasam uyalib ketaman shundan beri men minglab munozarali masalalarni tanqidiy tahlil qilib chiqdim o'zim ham ularda ishtirok etdim va oqibatlarini ham kuzatdim shularning bari asosida shunday xulosaga keldim dunyoda tortishuv masalasida faqat bitta usul borki u ham undan chetda turish undan chekinishdir tortishuv munozaralaridan chetda turing ulardan xuddi zilzila bosh ko'targandek yoki chinqiroq ilondan qochganday o'zingizni chekkaga olishga harakat qiling tortishuvda o'nta bahsdan to'qqiztasida hatto undan ham ko'prog'ida bahslashayotganlar o'zining mutlaqo haq ekanligiga ishonib turib oladi tortishuvda mutlaqo ustun kelmang bu shuning uchun mumkin emaski siz tortishuvda bahsda yutqazsangiz demak yutqizdingiz shu bilan birga siz baland kelgan bo'lsangiz ham baribir yutqizasiz nima uchun deysizmi faraz qilaylik siz ham suhbatingiz ustidan g'alaba qozondingiz uning da'volarini yo'qqa chiqardingiz uning aqli kaltaligini isbotlab berdingiz deylik xo'sh nima bo'pti sizchu o'zingizni ko'tarinki ruhda his qilarsiz uchi siz uni afzalligingiz ustunligingizni tan olishga majbur qildingiz uning izzat nafsini yer bilan yakson qildingiz u sizning g'alabangizdan ranju alam tortadi axir insonni irodasiga qarshi bo'lgan holda ishontirishsa ham uni o'z qarashlaridan zo'rma zo'raki voz kechtirib bo'lmaydi beni mutual life insurance company nomli sug'urta kompaniyasi o'z agentlari uchun qat'iy qoida o'rnatgan edi hech qachon tortishmang haqiqiy san'atni tortishuv asosida sotib bo'lmaydi hatto u alohida olingan holatda ham tortishuvni eslatmaydi insonni bunga ishontirish mumkin emas mana sizga bitta misol bir necha yil muqaddam tajovuzkor kayfiyatdagi irlandiyalik patrik ohayr mening guruhimga tushib qoldi uning savodi hamin qadar bo'lib tortishuvni shunchalik yaxshi ko'rardiki asti qo'yaverasiz patrik oxeyr bir paytlar haydovchi bo'lib ishlagan endi esa yo'l avtomobillari savdosida hech qanday muvaffaqiyatga erishmagani uchun mening huzurimga kelgan ekan berilgan bir necha savollardan ma'lum bo'ldiki u savdo qiladigan kishilar bilan o'lguday tortishar shu tariqa ularni o'ziga qarshi qilib qo'yar ekan agar imkoniyati katta xaridor patrik tomonidan tavsiya etilgan yuk mashinalariga qandaydir ishonchsizlik namoyon etgudek bo'lsa u darrov g'azab otiga minib mijozga tashlanib qolardi o'sha kunlari patrik tortishuvlarda oxirgi so'zni aytadigan bo'lib menga shunday dedi birortasini kabinetini tark eta turib men ko'pincha o'z uz o'zimga men bu nusxaga hali ko'rsatib qo'yaman derdim to'g'ri men uni sharmanda qilardim ammo unga hech narsa sotolmasdim ham mening birinchi ishim patrik o na namunali gapirishga o'rgatish uni turli tuman suhbatlardan o'zini tuta bilish hamda gap so'zlardan iborat jangu jadallardan chetda turishini tushuntirishga qaratish bo'ldi endi esa oheyr nyu yorkdagi ayt motor kompany firmasining eng yaxshi agentlaridan biridir u bunga qanday erishdi mana bu haqda uning o'zi nimalarni hikoya qilgan endi men xaridorning xonasiga kiraman u menga qarab nima yana u uayt yuk mashinasimi u hech voqega yaramaydi menga uni tekin bersa ham olmasdim men boshqa mashinani sotib olaman deydi men unga quloq soling do'stkinam sizga aytgan mashina juda ajoyib bu borada adashmadingiz bizning mashinani sotib olsangiz ham xato bo'lmaydi bu yuk mashinalari ajoyib firma tomonidan tayyorlangan va u ajoyib kishilarga sotiladi deb javob qaytaraman shunda u lommim deyaolmay qoladi tortishuvga o'rin qolmagan bordiyu u yuk mashinasi undoq mundoq deb maqtasa u eng yaxshi mashina desa men yana ta'kidlaymanki garchi u shunday bo'lsa ham bir gapini to'xtatadi u to'xtashga majbur bu eng yaxshi mashina deb kun bo'yi takrorlab o'tira olmaydi-ku. so'ng biz nimadir deyishdan to'xtaymiz ana shunda men uaytga taalluqli mashinaning fazilatlari xususida gap boshlayman shunday vaqtlar bo'lganki bunday gap talashib qolish meni haddan oshib ketish darajasiga olib kelar edi men tortishuvni boshlab qandaydir yuk mashinalarining afzalliklarini kamsitib e'tiroz bildirardim men ularni qanchalik so'kib haqoratlasam xaridorim ularni shunchalik maqtar raqibim mollarning afzal tomonlarini ko'kka ko'tarib o'zini ishontirar edi endi esa ortimga o'girilib ajablanaman shu darajada mollarni qanday sota olgan ekanman buni eplaganmikanman men umrimning ko'p qismini tortishuv va munozaralarda o'tkazdim hozir esa lommim demayman bundan yutayapman xolos donishmand moysafid benjamin franklin shunday degan edi bor bordiyu siz tortishsangiz g'azablanib e'tiroz bildirsangiz ba'zan g'alaba qozonishingiz mumkin ammo bu g'alaba hech qanday ma'no kasb etmaydi chunki siz hech qachon raqibingiz mavqeini pasaytira olmaysiz endi qaysi jihat afzal ekanligini o'zingiz hal eting rasmiy yuzaki g'alabami yoki insonning tutgan o'rni mavqeimi ma? birdaniga ham unisiga ham bunisiga bir paytning o'zida erishish juda mushkul boston transkript nomli jurnalda quyidagicha she'r bitilgan edi

ammo hamsuhbatingizni ishontirish uchun bo'lgan barcha xatti harakatlaringiz baribir behudaligicha qolaversa siz bordiyu xato qilganingizda ham ana shu holat ro'y beradi vudro vilson prezidentligi davrida moliya vaziri uilyam mak ta'kidlab aytgan ediki o'zining ko'p yillik faol ilmiy ishi davrida u bir narsani anglab yetgan edi u ham bo'lsa nodon kishini dalillar yordamida ham aslo yengish mumkin emas nodon kishi bu juda yumshoq tarzda aytilgan janob makadu kaminaning tajribasiga ko'ra har qanday kishi so'z bilan munozarada uning aqliy rivojlanish qobiliyatidan qat'iy nazar o'z nuqtai nazarini fikrini o'zgartirishi mutlaqo mumkin emas masalan daromad solig'i masalalari bo'yicha maslahatchi frederik parsons davlat soliq nazoratchisi bilan uzoq vaqt tortishuv va janjallar bilan vaqtini o'tkazdi gap to'qqiz ming dollar ustida borardi parsons ushbu to'qqiz ming dollar aslida qaytarilmaydigan qarz bo'lib u hech qachon qaytarib berilmaydi deb ta'kidlagan edi va bu mablag' hech qachon soliqqa tortilmasligi kerak qaytarilmas qarz deysizmi jin ursin deb e'tiroz bildirdi nazoratchi baribir soliq to'lanishi kerak nazoratchi juda sovuqqon manman va o'jar odam edi deb qo'shimcha qildi mashg'ulotlarimizda bu voqealarga aniqlik kiritib parsons uni ko'ndirish va dalillar bilan ishontirish vaqtni o'tkazishdan boshqa narsa emas edi biz tortsak, u bilan qancha tortishsak u shu darajada tixirlik qilardi shunda men u bilan kelgusida tortishmaslikni afzal ko'rdim bu mavzuni o'zgartirish hamda unga biror yoqimli gap aytishga ahd qildim men unga shunday dedim siz yechishingizga to'g'ri kelgan savol juda kichik ko'ringan bu masala bilan taqqoslanganda muhim va murakkab muammo hisoblanganini o'ylab ko'rish kerak sizning fikringiz bevosita amaliy tajribaga asoslangan bo'lsa mening bilimlarim kitoblar asosida shakllangan vaqtimni o'tkazganimga afsuslanaman chunki mening ishim siznikiga aslo o'xshamaydi men juda ko'p narsa o'rganishim mumkin edi mening har bir so'zim dildan aytilgan edi nazoratchi orom kursidan qaddini ko'tardi o'zini ortga tashladi va o'z ishi to'g'risida ayyor mug'ambir firibgarlar ularni qanday fosh etgani to'g'risida atroflicha so'zlab berdi asta sekin uning so'z ohangi do'stona tus oldi ko'p o'tmay u menga o'z bolalari to'g'risida gapirib berdi keta turib esa mening ishlarim to'g'risida yana kürüşünü, bir bor o'ylab ko'rishini bu haqda bir necha kundan keyin o'zining qarorini ma'lum qilishini bildirdi oradan uch kun o'tgach u huzurimga kelib men soliq deklaratsiyamni qanday topshirgan bo'lsam aynan shu holicha qolganini xabar qildi bu soliq nazoratchisi eng oddiy insoniy ojizliklardan birini namoyon etgan edi unga o'zining qadr qimmatini borligini ma'lum qilish zarur edi parsons u bilan tortishar ekan shunday tuyg'uni his etdiki unda shikoyatga o'rin qoldirmaydigan arzu hol yordamida o'z obro' e'tiborini tasdiqlash niyatida edi uning qadr qimmati obro'si so, tan olingan zahoti tortishuv to'xtadi barham topdi unga ochiq oydin o'z shaxsini namoyon etish imkoniyati vujudga keldi shu bilan hamdardlik hamda bag'ri kenglik fazilatlari yarq etib namoyon bo'ldi napoleonning saroy shtatidagi bosh kamerdiner ya'ni yordamchi konstan ba'zan jozefina bilan bilyard o'ynaradi napoleonning shaxsiy hayoti to'g'risida xotiralar nomli kitobning birinchi jildtida konstan shunday deydi garchi men yomon o'ynamasamda napoleonga meni yengishi uchun imkoniyat berardim bu esa unga favqulodda juda yoqardi keling konstan bizga o'rgatgan o'lmas saboqni o'zimizga o'zlashtirib olaylik mijozlarimiz sevimli kishilarimiz erimiz xotinimizni o'rtamizda yuz berishim mumkin bo'lgan mayda chuyda tortishuvlardan omon saqlaylik xudda shunday degan nafratga faqat nafrat bilan emas balki muhabbat ila chek qo'ymoq mumkin tushunmovchiliklarga ham faqat tortishuv munozara orqali emas balki kelishuv ustamonlik yo'li do'stona va kamtarlik bilan hamsuhbatni anglashga intilish tufayli nuqta qo'yish mumkin lenko bir kuni yosh ofitserga o'z o'rtoqlari bilan qattiq janjallashgani uchun tanbeh bergan edi o'zining qobiliyatlarini eng yaxshi ishlarni amalga oshirishga qat'iy kirishgan kishi shaxsiy janjal tortishuvlarga berilib vaqtini behuda o'tkazmasligi kerak degan shu bilan birga u shaxsiy mayda tortishuv nizolarga berilib kayfiyatni bir pul qilish o'zining izzat nafsini yerga urish darajasiga bormasligi lozim siz ham raqibingiz ham to'la to'kis haq huquq bilan jiddiy gaplarga ham mayda tortishuv nizolarga ham albatta yon bering hatto barcha haq huquq siz tomondan bo'lsa ham shunga harakat qiling yaxshisi itga qoptirgandan ko'ra unga yo'l berganingiz ma'qul hatto siz itni o'ldirganingizda ham qopgan joyi qolaveradi shunday qilib birinchi qoida quyidagilardan iborat tortishuvda ustun kelishning yakkay yagona usuli bu undan chetda turishdir